Yuzda qanteori bo'lsa maza ekanda, birodarlar, qarang, qanteori. Xudo xohlasa 2 oyda ichida 7 ga yaqin yerlar kanalimiz orqali. Yana sizlarga yer topib qo'ydim, Farg'ona shahri Oqariqda bo'lyapti. Lesnoy shkoladan tevarog'ida 12 sotikli joy sotilyapti. Sveti bor, suvi bor, gazi bor. Mana. Suv bor, suvsizlikdan bodamlar quriyapti. Lekin suv bor. Balki buni qaramaydi, qarovsiz. Joy sotilyapti, mana qarang. Teplitsa bor, ichida bir 500 tub limoni bor. Mana shu devor bu tomon sotuvchi qoladi, baqa sotildi. Mana shu bu tomon sotilyapti. Naqd 12 sotikli joy. Farg'ona shahri Oqarig'ida, Lesnoy shkoladan teva mahallasida joylashgan. Agarda mabodo sizga qiziq bo'lsa, kelib olib, xohlang uy soling, xohlang dacha qilib qo'ying, bog' qilib qo'ying. Qarang. Robot bu tomonda bor mana. O'g'lim devor burchagi. Devor burchagi. Mana shu 12 sotikli joy. Endi bu tomonda Limana shahar Oqarda bo'lyapti. Bir sotikni 5800 dollardan deyapti. Ozmoz kami bor ekan. Boshqa nom qo'yaman, baraka. Hop ko'ramiz ishlarini. Yo Alloh. Ha, limonariya. O, devor chekkasigacha. Endi kesiladi. Armatura, parmatura hamma yoq qoladi. Sizga olam gul degan joyda mana limonariya. Suv oqib turadi doimiy. Teplitsa bitta, ikkita, uchta, to'rtta arka bo'lsa, o'sha teng yarmi shunday buziladi, buriladi. Asha qolib ketadi sizga. Mo temir, pemir hamma yo'q qolib ketadi. Ana shu yerda bir sotigini 6000 dollardan sotilibdi. Uydaga sotibdi, kelib o'zi kelib surishtirasiz, undan tushib beramiz. Yengil. Bizni qo'llab-quvvatlab laksini xizmat mana от души.